Ha, oyi, nima bo'ldi? Ko'rinishingiz yaxshi emas. Hammasi joyida, qizim. Hammasi joydami? Endi rostini ayting, nima bo'ldi? Ozgina mazam qochuvdi. Shunga doktorga boruvdim. Analiz javoblarim chiqibdi. Oy. Shunga siqilib o'tiribman. Doktor nima dedi? Nimaga siqilasiz? Natijalari yaxshi chiqmadi. Operatsiya qilish kerak ekan. Xo'p, shu muammo, operatsiya qildiramiz, shu bilan yaxshi bo'lib ketasizmi? Ey qizim, bunga katta pul kerak ekan. Mayli, katta pul kerak bo'lsa, bir ilojini qilamiz. Bobur akamdan iltimos qilaman. Qanaqasiga eringdan iltimos qilasan? Ishlari yaxshi emas degandingku. Siz siqilmang. Men bir ilojini topaman, xo'pmi? Siz o'zingizni siqib, yana ham kasalingizni kuchaytirmang. Yo'q, qizim, qo'y. O'zim bir amallarman, o'zingni qiynama. Voy, bu nima deganingiz? Men hech kimga yuk bo'lishni xohlamayman. Unaqa demang. Men sizning qizingizman. Men shunday qarab tura olmayman. Men siz uchun o'sha pulni topib kelaman. Kerak bo'lsa, bugunoq topib kelaman. Siz xavotir olmang, xo'pmi, oyijon? Bu safar aytganimni qiling. Yuragingiz siqmay turing, bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mening ahvolim yaxshi. Shu turishda ham yuraveraman, qizim. Agar o'zingni qiynab qo'yotgan bo'lsang, menga kerakmas pul, qizim. Men yuraveraman. Mana yuribman. Voy, nima deganingiz? Bo'ldi, kechgacha kuting, men qaytib kelaman, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Ish qilib yaxshilikka bo'lsin-da. Qizim, senga bitta gapdi. Joningga tep ketmadimi? Hammalaring bitta xonadonda tiqilib yashash. Katta akangam shu o'zidan bilib boshqa hovliga chiqib ketmadi-da. Oyi, bu nima deganingiz? Men oilamni yaxshi ko'raman. Hech narsa kerak emas. Kamiga Oybek akam ham umuman ko'rmaydilar. Ha, bu nima deganing, qizim? Men shuncha uyni kim uchun qilyapman? Sizlar uchun qilyapman-da. Menga umuman hech narsa kerak emas, oyi. Endi qolgan pulim ustiga qo'shib, mashinamni yangilab olsam bo'ldi. Yo'q. Qolganini Oybek akam qo'shadilar. Qolganini Oybek akang qo'shadi. Qatta nosin u pul. Bu yig'otgan hamma narsalaringiz Hoji Akbar uchun bo'ladi, oyi. San kiyovga bir uzoqdan aytib ko'r. Yo'q desa, mayli, o'zi biladi. Men uyga ketdim, oyi. Yaxshi o'tiring. Ukamga salom ayting. To'xta, o'barib qo'yaman. Shart emas. O'zim ketaveraman. O'zing bilasan, mayli. Ha, qizim, yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum. Oyingiz yaxshi ekanlarmi? Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz? Oyijon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimi? Kana assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Nima kayfiyatingiz yo'q? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ha, tinch, rahmat. Shu oyimlarning mazalari yo'q ekan. Doktorga borgan ekanlar. Operatsiya deyishibdi. Operatsiyaga 50 milloncha pul kerak ekan, oyijon. Shunga boshim qotib qoldi. Bilasiz, o'g'lingiz ham ishlari yaxshi emas hozir. Shunday. Men hozir kelaman. Kelaman. Qizim, hech o'ylamang. Endi issiq jonni istimasi chiqadi-da. Bu hayotda hamma narsa bo'ladi. Biz yoningizdamiz. Oyizam, xudo xolasa tuzalib ketadilar. Hech siqilmang.
Rahmat oyijon. Tez kunlarda. Mana kennaya. 50 million yetadi. Onangizni operatsiya qiling. Hozir menga unchalik zarur emas. Bemalol. Yordam qilsam jigarlarim uchun qilibman. Bemalol, xavotir olmang. Xudo xolisa akamni ham ishlari yurishib ketadi. Xavotir olmang. O'zimmi mehribon o'g'lim. Baraka top. Juda ham yaxshi ish qilding. Ha, onajon. Ana. Ko'rdingizmi? Men aytgandim-ku, biz yoningizdamiz, hech ham xavotir olmang deb Allohning o'zi yetkazdi. Lekin oyjon, Oybek, kattakon rahmat. O'ylab siqilayotgandim. Juda ham yengil bo'ldim. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Lekin qanaqa qilib qaytaraman shuncha pulni? Hozir pul haqida o'ylab o'tirmang. Oyingiz tuzalib ketsinlar, qolganini keyin gaplashamiz. Oyjon, men bo'lmasa pullarni hoziroq oyjonimga yetkazing. Yetkazing, yetkazing. Kattakon rahmat. Xo'p. Rahmat. Alloh shifo bersin, salom deb qo'ying. Xo'p. Ehtiyot bo'ling. Baraka top bolam, aylanib ketaysandan. Oyjon, akamning oilasi yaxshimi bo'ldi? Inshaalloh. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ilohim, ilohim bolam. O'zingiz tinchmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Shukr, yaxshiman. Yuring, o'tiramiz oyjon. Xudoga shukr. Xo'p. Nigina, bugun men oilamiz uchun zo'r savob ish qildim. Qanaqa savob ish ekan u? Yiqqan pullarimiz bordi-yu. O'shani Aziz opani oilalariga operatsiya qilish uchun berdim. U kishi yaxshi bo'lib ketsinlar deb. Nima? Siz men bilan hazillashyapsizmi? Oybek aka, bu nima deganingiz? Men uni mashinam uchun yiqqandim. Endi nima bo'ladi? Nimaga menga bir og'iz aytmaysiz? Bir og'iz menga aytish shunchalik qiyinmidi? Men bu uyda hech kimman. Nigina, nima deganing bu? Ha nima? To'g'ri-da? Shu pul odamni qadridan ustunmi? Men senga aytib o'tiribman, savob ish qildik. Operatsiya qilmasa o'lar ekan. Nima qilishimiz kerak, Oybek aka? Xo'p, yiqqan pullarimiz bo'lmasa nima bo'lardi? Unda kimdan olardi? Bizani puldan boshqa pul yo'q ekan-a Toshkentda. Aizapani o'zini qarindoshlari yo'q ekan, yo eri yo'q ekan, yo eri invalidmi ekan, singillari yo'q ekan. Mana men ukasi bo'lib turib pul beryapman. Akam uchun beryapman. Shuncha janjal qilyapsan-ku sen? Qilaman-da albatta. Aziz opani senga o'xshagan ajal kelinlar bo'lsa, berishmayotgandir-da? Menga bunaqa gaplaringiz o'tmaydi, tushundingizmi? Menga pulni bugunoq qaytarsin. U meni o'zimmi pulim? Men hech narsani bilmayman. Menga qaragin, Nigina. Nima? Senga yaxshi gapirganim sayin o'zingdan ketyapsan. Nima qilishim kerak? Bu pul bitta seniki emas. Bu pulda meni hissam ham bor. Pulni o'zim berdim. O'zim xohlagan paytim olaman, xohlamasam olmayman. Sen bunga umuman aralashmagin. O'zingga omon bo'ladi, tushundingmi? Nuqul shunaqa. Men ham odamman, tushundingizmi? Buni lekin o'tib tushdi. Oybek aka sharofatlari bilan mashinani ham qo'ldan berdik. Qoyi, lekin uydagilaringiz bilan zo'r konsert qilib beryapsiz menga. Nigina, ovozingni ko'tarmasdan gapirgin, sal pastroq tushib gapir. Yo'q, shoshib tushdi. Bu oxirgisi bo'lsin. To'yib ketdim men san, dedilaringdan. Tushundingmi? Qaytib bunaqa ovozingni ko'targaningni eshitmayin men. Kenayi. Men pullarimni siz oyiz operatsiyasi uchun yig'maganman. Men u pulga yangi mashina olmoqchi edim. Olishdan oldin bir og'iz so'raladi egasidan. Shundoqini olavermaydi-yu. Kechirasiz, Niginaxon. Men bilmay qolgandim.
Oybek menga unaqa ham zarur emas pul deganlar uchun olib ishlatgandim. Buni ustiga sizga pul zarur emas ekan unaqa. Oybekga ham. Aman oyim betobla operatsiya qilish kerak edi. O'shanga olib ishlatdik. Ob chiqib bersa olaveradimi? Erim nimadir deb aldagan bo'lsangiz kerak-da. O'zidan o'zi ob chiqib bermasa kerak. Yana men bilan maslahatlashmasdan ob chiqib berganlariga qaray. Siz ham bersa ob ketavermang pullarni. Menga yetsangiz ham bo'lardi. O'zim ham ob chiqib beraverardim. Siz eringiz siz bilan maslahatlashmasa yoqadimi? Oybek akam. Endi oilali erkak. Endi uni ham o'zining oilasi bor. Yaxshi. Lekin mani xo'jayinimlar pul mavzusida umuman mendan so'ramaydilar. Biz oilamizda erkak Bobur akamlar. O'shancha ayollardan pul so'ralmaydi. Yo'g'e. Bundan keyin bekorga vohma qilib tashlayapsiz. Pul zarurligi uchun olgandim. O'zimni kiyinishimga yoki to'yga borishimga ishlatganim yo'q. Onamni kasallariga ishlatdim. Oybek o'zlari qo'yerda qo'ymay bergan menga. Menda ayb yo'q. Ozgina sabr qilsangiz, biz pullarni qaytaramiz. Nima masalani o'ylaylarda bankmanmi? Yaxshi, mashinaga yig'ib qo'ygan pullarim bor ekan. Bo'lmasa bilmadim. O'sha operatsiya bo'lmasmidi balki. Vijdon bo'lmasa sizlarda. Yaxshi, mana o'zingiz eringiz bor pul so'raydigan. Nigina, nimaga tushunmaydigan ayolsiz? Men sizni kelin bo'lganingizda bunaqa ayolsiz deb o'ylamagandim. Aytmayman-ku sizga, nimaga tushunmaysiz? Bobur aka ishlari unaqa yaxshi emasdi. Onamlarni kasalliklari uchun ishlatdik biz pullarni. Tushungandirsiz, tushuntira oldimmi? Yo'g'e. Jabumi ketayotgan bo'lsa, o'sha mashiningizga yetmay qolgan bo'lsa, bankdan kredit olib beraman o'sha pulingizni, xo'p? Ha. Siz bankdan kredit oling. Keyin uni yana Oybek akam to'lasizlar. Bo'ldi, kerak emas. Baribir eriz ishlar yurishmayotgan ekan. Nima qilardingiz? Mani erimdan tilamchiga o'xshab pul so'rab. Ah, yo'g'e. Men siz erizga tilanchilik qilmanmi? Pul so'rabmanmi? Menga qara, jonimga tegding. Menga qara. Yana bir marta g'ururim bilan o'ynashsang, men senga ko'rsatib qo'yaman. Olasan 50 million pulingni. Hali men so'vimga kir yuvmasam. Ey, bor. Eri bilsaydi buni qanaqa ilonligini. O jonimga ham basharasini ko'rsatishim kerak buni. Sponshik. Oyi, siz aytgan gaplarning mag'zini endi chaqdim. Rostdan ham alohida yashasam ekan. Lekin Oybek akam bunga ko'nmaydilar-da. Uyim alohida bo'lsa, muammo chiqmas balki. Ularni har kuni ko'rib yashaganim uchun balki qadrlar qolmayotgandir. Alohida-alohida yashasak, bir-birimiz bilan kamroq muammolar chiqarmidi. Men ham shuni aytaman-da senga. Endi miyang ishladi. Ha, erkak kishini biror narsaga ko'ndirishdan osoni bormi qizim? Yaxshi gapir. Til yog'lamalik qil. Qarabsan-ki, yangi uyda yashaysan qizim. Agar shunda ham ko'nmasa, nima unda? Bu gal o'zim ering bilan gaplashaman. Siz gaplashsangiz hammasi yaxshilik bilan emas. Muammo bilan yakun topadi shekilli. Shuning uchun aralashmaganingiz ma'qul. Men aralashamanmi, aralashmaymanmi? Bilganingdan qolmayapsan-ku? Uy beraman desam ham nozlanishingga o'laymi? Menga qolsa ertaga ko'chib ketardim.
Lekin erimsiz yashamayman de. O'sha pas oilangni, pas eringni namuncha yaxshi ko'rasan? Oyi, iltimos pas demang faqat. O'sha pasni xotini mamma oyi. O'sha pas deganlaringiz mani oilam. Bo'ldi oyi, men uyga borishim kerak, shoshmang. Bir tinga qimmat. Bo'pti, mayli oyi, gaplashamiz. Bo'pti, yaxshi, bor, bor ket. O'zi o'sha pulni bekor opman. Bekorki o'zimdan kichkina qizni oldida izza bo'lganman. Lekin boshqa ilojim ham yo'q edi. Bu bir akam ishlari yaxshi emasdi. Oyim bu yoqda betob edilar. Operatsiya qilmasa bo'lmasdi. Onamda uch oldim-ku. Ey xudo, tezroq bobur akam ishlari ham yaxshi bo'lib ketsa edi. Shu qarzdan qutulardik. Bir kunam halovat bilan yashamayman. Mayli, onamlar uchinchi deyman. Eng muhimi, oyim yaxshi bo'lib ketsinlar. Ozgina sabr qiling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Oilam uchun, farzandim uchun. Nigina, seni ko'ning joyiga tushdimi? Akam bilan kennayim ko'chib ketmoqchi uji. Xursand bo'lding-a? Aslida kim aybdor qilish kerak edi? Pulni so'ramay chiqarib bergansiz-ku. Kamida yana mashina olaman deb yig'ib yurgan pulimni berib. Bir kunda shuncha pulni shunchaki sovg'a qilib yuborsiz-da. Menga qaragansan. Mashina haydab yurish senga nimasi zavq beradi? Bitta odamning hayotini saqlab qoldik. Shunga xursand bo'lsang bo'lmaydimi? Mana shuni o'zi mashinadan zo'r sovg'a emasmi? Barbara. O'sha odam menga mashina olib bermaydi, Barbara. Shu pullarni mashinaga deb yig'ibotdim. Oybekka keling, o'zimiz alohida yashaylik. Shunda balki hamma narsa joy-joyiga tushib ketar. Men oilam bilan qachon yashashni o'zim hal qilaman. Sen ishing bo'lmasin, tushundingmi? Qachon xohlasan borasan, qachon xohlamasan bormaysan o'sha uyga. Tushundingmi? Bu mavzuga ikkinchi qaytmaymiz. Men to'g'risini aytsam, yaxshi maqsadda aytdim. Mayli, yana o'zingiz bilasiz. Senga gapirganni foydasi yo'q ekan. Tushuntirishning ham foydasi yo'q ekan. Shuncha harakat qildim, men bo'lmadi. Nima qilishni bilmay qoldim. Gapirmay unda. Mayli. Qachon sen odam bo'lasan bilmayman. Insof bersin sendagi ayolga. Quda. Shu qizim yo'qligida siz bilan gaplashmoqchi edim. Sizga ham qiyin, oson emas. Sizni mushkulingizni oson qilay deb o'zim keldim. Mani uylarim juda ham ko'p, bilasiz. Ko'pi bo'sham yotibdi. Shu Oybejon bilan Niginani yaxshi yashasin deb bitta uyimni bo'shatib bermoqchi edim. Shu maslahatda sizning oldingizga keldim. Quda, bizni o'ylaganingiz yaxshi, rahmat. Xursand bo'ldim, Quda. Lekin Niginani biz oilamizga olganmiz. Shu oilani bor yo'g'iga ko'naman deb kelgan. To'g'rimi? Qachondir o'zi vaqti kelganda boshqa uyga chiqish kerak bo'lsa, o'g'limni o'ziga aytaman. Uy olib chiqib ketishadi. Yana bu gapingizni o'g'lim eshitib qolmasin. Uni erkaklik g'ururiga tegadi. Bolalarim otasiz katta bo'lgan bo'lsa ham, haqiqiy erkak, haqiqiy yigit qilib o'stirganman.
Ular qaynanasi olib bergan uyga borib yashamaydi. Shuni bir biling, quda. Bu uy yaxshilikka yaxshi-ku-ya. Lekin shu qizimni moshinaga deb yiqqan pulini Azizaga chiqarib bergani yomon bo'pti-da, kiyovni. Rohat. Siz u pul qayerdan kelganini, aslida nima bo'lganini qayerdan bilasiz? Shuning uchun bu ishlarga aralashmaganingiz ma'qul. Hurmatingiz borida hurmatingizni biling. Oilada faqat er ustun bo'lsagina oila fayzli, barokatli bo'ladi. Tinchlik hukm suradi. Va o'sha oila uzoq muddat yashaydi, baxtli bo'ladi. Ajralib ham ketmaydi. Shuning uchun sizdan iltimos. Yoshlarning ishiga umuman aralashmang. Bizi oilamizning ishiga shu paytgacha hech kim aralashmagan. Endi men sizlarga yordam bo'lsin deb aytgandim-da. Mayli. Odamam orqasiga qarab ish qilish kerak-da, ozgina bo'lsa ham. Ha, mayli, bo'lmasam quda, bitta duo qiling. Ishimga boray, men ham. O'tirsangiz bo'lardi, negina choy damlagandi. Ay. Mayli. Amin, Allohu akbar. Qizim, oyingizni kuzatib qo'ying. Ovqatim tayyorga oldi. Men sizni bu yerga chaqirishimdan maqsad qizim ham, siz ham 4 xonali uyda yashab ancha qiynalib qoldinglar. Shuning uchun men sizlarga uy sovg'a qilmoqchiman. Men ko'chada qolganim yo'q. Yoki biz uysiz qolganmiz deb aytdimi negina? Yo'q. Menga uy kerak bo'lsa, o'zim olaman. Qizingizga men bo'laman. Nikohda boriga ham, yo'g'iga ham ko'nib yashayman deb va'da bergan. Chidasa, mana oilam yashasin. Men ularsiz hayotimni tasavvur qila olmayman. Agar unaqa yashash yoqmaydigan bo'lsa, yo'lini to'smayman, ketsa bo'ladi. Hammasini tushundim. Men endi sizlarni bezovta qilmaslikka harakat qilaman. Shunaqa qilsangiz hammamizga yaxshi bo'ladi. Rahmat. Ha, endi tushundim. Ojon uzr, oyim nimadir yomon gapirib qo'ydilarmi? Qizim, sizdan iltimos. Bizni oilamizdagi muammolar ko'chaga chiqmasin. Xo'p. Siz bizni oilamizni bir bo'lagisiz. Sir shu yerda qolsin. Har narsani onangizga yetkazavermang. O'zimiz hammasini hal qilamiz. Bu nima degan gap? Hamma narsani kelin degan yetkazadimi? Oyingizning sog'lig'ini ham o'ylang. Oyingiz uzoq umr ko'rsin desangiz, gap yetkazmang. Shu yerdagi gap shu yerda qolsin. Mashinasiz yuribsizmi? Bugun bo'lmasa ertaga almashtirarsiz. Hech narsa qilmaydi. Ensa qotar kelin. Oyjon, biz keliningiz bilan maslahatlashib bir qarorga keldik. Menimcha biz ko'chib ketsak bu uydan hammaga yaxshi bo'ladi.
O'g'lingiz vaqtinchalikka uy olib o'zimiz yashab turaylik dedilar. O'shanga ruxsat bersangiz, avvalroq o'zi bu qarorga kelgandek, uyga yangi kelin tushsa, alohida chiqib ketamiz deb. Balki vaqtinchalikka chiqib tursa, tinch bo'lib ketar. Yana siz pul mojarosi deb chiqib ketishyapti deb o'ylamang, oyjon. Oyjon. Oybek uylandi. Endi sizga har doim yordamchi bor. Yoningizda keliningiz bor. Uning ustiga ro'zg'or katta bo'lib ketaversa, har xil muammolar ko'payib ketaveradi. Oilamizni shaniga ham yaxshi emas. Bizani ham bolalarimiz qadimay katta bo'lib qoladi. Shuning uchun ham biz o'zimiz kelishib shu qarorga keldik. Shuning uchun sizga bir og'iz aytay degandik. Shu gaplaringni o'ylab gapirdingmi, bolam? Shuncha yil sizlarni tarbiya qilib, bir kun kelib ajralib ketishlaringni, bitta uyga sig'masliklaringni, mana shu kunlarni ko'rganimdan ko'ra, o'sha paytlar dadang bilan o'lib ketganim yaxshi emasmi? Oye, endi tushunishga harakat qiling. Ancha-muncha gap-so'zlar bo'lyapti-da. Bizaga ham oson emas. Ha. O'kayni o'ylabsan, o'zingni o'ylabsan. Lekin meni ichimda nima o'tishini, men buni qanday qilib qabul qilishimni o'ylamadingmi? A? Oyjon, men tushuning. Shuna qilsak, menimcha hammamizga yaxshi bo'ladi. Hamma tinch yashaydi. Baribir bola katta bo'lgandan keyin uyda aka-uka yashash qiyin bo'ladi-yu, oyi. Biz ketyapmiz. Yaxshi. Agar meni o'ldi deb qabul qilsanglar, mana eshik, katta ko'cha. Chiqib ketaveraman. Oyjon, unaqa demang. Mani boshqa gapim yo'q. Unaqa demang. Yaxshi, ketsang ikkalang ketaver. Lekin bolani tashlab ket. Oyjon, shuncha xafa bo'lish kerak emas u. Baribir qachondir chiqib ketishimiz kerak. Baribir akukalar endi bir umr birga yashab bo'lmaydi. Bir qornimga siqqan aka-uka farzandlarim uyimga sig'maydimi? Shu darajaga kelib qoldilaringmi? Arzimagan narsaga ajralib ketsalaring, arzimagan narsaga uyni tark etsalar, ota-onani o'ylamasa, undan ko'ra meni o'lib ketganim yaxshi edi. Bolani tashlab ketaveringlar. O'z kunimni o'zim ko'raman. Endi nima qildingiz men buningizga? Qol! O'zim hammasini hal qilaman. Er-xotin men bilan maslahatlashmasdan, o'zingizlarcha hamma narsani hal qilib ketaverasizlarmi? Men turibman, hali o'lganim yo'q. O'zim hammasini hal qilaman. Meni o'lmasin desang, mana shu yerda yashaysan, qanotim ostida. Bu keliningiz yana qanaqadir yangi problemalar chiqazaveradi menimcha. Chiqazmaydi. Men senga so'z beraman. Hammasini o'zim hal qilaman. Mana shu uyda hammamiz tinchgina yashaymiz. Nabiralarim yonimda bo'lsa, sizlar yonimda bo'linglar. Necha kunlik umrim qoldi? Qolasan ha, bolam? Ana, aylanib ketay. Ko'zmunchog'im, farishtam. Qolasam. Bo'lar aka, qola qolaylik. A? Qolasan ha? Ko'rdingiz-ku, oyjon. Ana bularga ayt, qolamizdi. Oyi, bizani uyda unaqa muammolar bo'lmaganda, men hazm qila olmayman-da. Hazm qilasan. Hamma narsa bo'ladi, o'tib ketadi. Hammasini menga qo'yib ber. Alloh o'zi rahimdil, o'zi yo'l beradi, hammasini o'zi yechadi. Bo'lmasa qo'liga pulini beraylik-da, borib gaplashing. Yaxshi. O'zim hal qilaman. Ko'ngling to'q bo'lsin. Siz ham kelin boshi har narsani o'ylayvermang. Hammasi joy-joyiga tushadi. Ko'nglim sezib turibdi. Xo'p bo'ladi. Nigina, ko'rayapsanmi? San tufayli akam bilan kennayim uydan bolasini olib chiqib ketyapti. O'zi bor-ku, hammasidan borib uzr so'rasang yaxshi bo'lardi. Mam. Xolasi ketsin, xolasi qolsin. Mana aybim nima bo'ldi? Nima kerak bordi o'zini ko'rsatib, kelib, ketib?
O'zi shunaqa. To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi. Sen nima deyapsan? Akam bilan kelin ham ketgandan ko'ra seni ketganing afzal menga. Tur o'rningdan. Oy bayki qo'lim qo'yib yuboring. Yur buyoqqa. Senday xotin kerak emas menga. Oy bayki bu nima qilgan? Chiq. Oy, chiq uydan. Maras. Iflos. Man nima dardda ekanman? Uni dardi faqat pul. Boylik bo'lsa bo'ldi. Men uni qaligini umuman o'ylamagandim. Menga unaqa xotin kerak emas. Bu kuningda o'lgani yaxshisan ham. Oyi, men hayda borishdi. O'zi hammasiga siz aybdorsiz. Hayotim ham izidan chiqib ketdi. Endi ko'nglingiz joyiga tushdimi? Agar Aziza opamni ayblamaganingizda bunaqa bo'lmasdi. Endi nima bo'ladi? Ey, qo'ysang-chi. Qizim, undan yaxshilarini topib beraman senga. Boyvachcha, boyvachcha bolalarga uzataman. Hali qarab tur, o'shalaring pushaymon bo'lib qoladi. Oyi, bu nima deganingiz? Men siz oldingizga er so'rab kelganim yo'q. Men boshqa oila qurish xohlamayman, oyi. Nima? Unaqa oila, unaqa umr yo'ldosh ham topolmayman. O'zingiz bilasiz, o'zim sevib turmush qurganman. Nima qilib bo'lsa ham uzr so'rab borishim kerak. Oyi, siz opamni hayotiga aralashmaganingiz ma'qulroq. O'zi mahalladagi hamma siz janjalga shayol deb yuribdi. Sen jim o'tirgin. Eshitdingmi? Kattalarning ishiga umuman aralashmagin. Mahalladagilarga kesak. Ularni aralashtirma. O'zim bilaman nima qilishni. Ertaga men ham uylansam, shuna qajirashtirib. To'g'ri kelgan odamga uylantiraverasizmi? Kambag'al ekan deb. Hayot bunaqa uncha emas-ku. Bugun uylanib, ertaga ajrashib ketadigan. Undan ko'ra opamning hayoti buzilib ketmasligi uchun oldini olishimiz kerak. Oyi, Hojakbar to'g'ri aytibdi. Uning ustiga bizadan juda ham ko'ngillari og'rigan. Borib, o'zim kechirim so'rasam ekan. Opa, men sizga gapingizga qo'shilaman. Boring, kech bo'lmasdan. Qayerga borasan? Tushunmadim men senga. Nima deganing bu? Ketsang qaytib kelmagin umuman uyga. Agar opamni qo'yib yubormasangiz, o'g'il bola gapim. Meni o'zim sizni tashlab ketaman. Oyi, tanlang endi. Bu xatoni menda qildingiz oyi. Hojakbar hayotida bu xato takrorlanmasin. To'g'ri, farzandingiz, lekin hammani ham oilasiga aralashavermang. Bizani yosh desak, siz bizdan ham o'tgan ekansiz, bizaga noto'g'ri tarbiya beribsiz oyi. Men qiyinchiliklarimni hammasidan uyalibman. Yana o'zingiz bilasiz. Ko'rdingizmi? Hattoki o'zingizning o'g'lingizdan uyalyapti sizdan. Qizim, men ancha yaxshi bo'lib qoldim. Bu uchun Oybekka rahmatimni aytib qo'ygin. Oyjon, siz yaxshiligingizni ko'rib, kulib o'tirganingizni ko'rib, juda ham xursand bo'ldim. Lekin bilasizmi? Siz operatsiya bo'lganingizdan beri biz uyda janjal to'polon. Ovsinimnikini ajrashaman deb qo'ymayapti. Qizim, men pullarni albatta yetkizdiraman ovsiningga. Endi shu gal shunaqa bo'lib qoldi-da. Oyjon, siz siqilmang, siz o'ylamang. O'zi qattan ham aytdim-a bu gapni sizga.
Siz o'zingizni sog'lig'ingizga qarang. Xudo xolasa, xudo beraman desa hech narsa emas. Eng muhimi, menga sizning sog'lig'ingiz. Xo'pmi? Qolgani bir gap bo'ladi. Rahmat qizim, rahmat. Boringa shukr qizim. Boringa shukr, rahmat. İloha, men xush ko'rdik, quda. Allohu akbar. Quda, meni ham kechiring. Qizimni ham olib keldim. Shularni baxti uchun bizlar kurashamizda. Birikta o'rtoqlarimning gapiga kirib, birikta tanishlarimning gapiga kirib, mana shunaqa ish qilib qo'ydim. Uzr mendan o'tdi. Uzr so'rayman sizdan. Shular baxtli bo'lsa, biz baxtlimiz. Shular bir tinch yashasa, uyli joyli bo'lsa deb mana bir harakat qilibman-da. Birovlarning gapiga, ayniqsa bizlarga o'xshagan ayollarning gapiga kirib, sizga oxir gapirib qo'ydim. Uzr so'rayman. Quda, vaqtida tushunganingiz uchun ham rahmat. Rahmat. Haqiqatan ham mana hozir bular hali yosh. Biz ularni to'g'ri yo'lga solishimiz kerak. Turmushi hamma pastu balandiga chidaydigan bo'lishi kerak bular. Endi bilaman, ko'pincha mana ajralib ketishi sababi quda tomonidan bo'lyapti. Ikkala quda tomon ham yo kimdir o'g'lini yonini oladi, yo kimdir qizini yonini oladi. Ayniqsa agar qiz bolani onasi qo'shilaversa, aralashaversa, ana shu oila ajralib ketyapti. To'g'ri aytasiz. Biz shu narsalarga chek qo'yishimiz kerak. Qudachilik ming yilchilik deyishgan. Biz bularni qo'llab-quvvatlashimiz kerak ma'naviy tomonidan. Ilmli bo'lishsin, o'qimishli bo'lishsin, jamiyatga foydasi tegsin. Oilasini asrab-avaylasin. Oila muqaddas narsa. Chimildiq muqaddas narsa. Arzimagan narsaga ajralib ketaversa, unda nima bo'ladi hayot? To'g'ri aytasiz. Men ham bir xato qildim. Har bitta yangi oila qurildimi? Qizi onasi har narsaga aralashmasa, o'sha oila baxtli bo'ladi. Qo'sha qarib piru badavlat bo'ladi. Bilaman, qaynonalar ham, onalar ham, hammamizda ham bor. To'g'ri. Hammamiz ham shu yoshlarni chiroyli turmush qurishiga olib kelishimiz kerak. Bizga chiroyli farzandlarni, navaralarni tug'ib berishsin. Biz bu avlodga buvilik mehrini beraylik. Arzimagan narsaga bir-birimiz bilan aytishib, bu mol dunyoni padariga lanati. Bu mol dunyo topiladi. Mehr oqibat topilmaydi. Men vaqtida tushunganingizdan xursand bo'ldim. Rahmat. Men ham bolalarimni ko'z qorachig'imdek katta qilganman. Men ham baxtli bo'lishini xohlayman shu qizimni. Kechiring. Men kelinimdan xafa emasman. To'g'rimi qizim? Qaynonangdan kechirim so'ra. Kechiring oyijon. Men allaqachon kechirganman. Jon bolam, sizlar baxtli bo'lsanglar, katta o'g'lim ham, kichik o'g'lim ham, aka-ukani birga birlashtiradigan, har doim mehr oqibatli bo'lishiga ovsillada gap ketdi. Shuning uchun ovsilla ham opa-singilday bo'lish kerak. Bu oilani saqlab qolish faqatgina qaynana yoki oyida emas, sizlardan ham, aka-ukadan, ovsindan qanchalik mehr oqibat bo'lsa, bir-birlarga qalqon bo'lsanglar, mana shu oila baxtli bo'ladi. Shu oila har tomonlama Alloh qo'llab-quvvatlaydi. Bir kun janjal chiqqan uydan 40 kun fayz baraka ketadi. To'g'ri aytasiz. Rahmat sizga, quda. Rahmat. Baraka toping. Kechiring qizimni. Boshqa bunaqa qilmaydi. Qaynonangdan kechirim so'ra bolam. Kechiring oyijon. Kechirdim men, kechirdim. Sizlar baxtli bo'lsanglar, bizlar baxtlimiz. To'g'ri. Ilohim, baraka toping. Endi faqat yaxshi kunlarimiz bo'lsin. Beshik to'ylariga yetqazsin. To'g'ri aytasiz. Bitta shularni duo qiling. Ilohim, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Xonadonimizda hamisha quti baraka fayz bo'lsin. O'g'illarimiz, kelinlarimiz bilan baxtli bo'lsin. Yaxshi o'g'il qizlarni ko'rib,
beshik to'ylar qilaylik. Qudachilik ming yilchilik bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Mayli, sog'-salomat o'tiringlar. Bo'pti, mana ham boring. Xo'p. Mayli, quda. Mayli, yaxshi bo'ling, oyi. Yaxshi boring, quda. Mayli.